O'tir, o'rni. Садитесь. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bemorimiz Qozog'iston fuqarosi. Bir yil oldin o'ng tomonlama endoskopik timpanoplastika, ya'ni o'ng quloq nog'ora pardasini yamaganmiz endoskop yordamida. Hozir qayta ko'rikka kelibdilar tekshirtirishga. Ya'ni qanaqa turibdi parda. Tekshirib bering deb hozir ko'ramiz. Galimjon aka, как слышите? Слух какая сейчас? Отлично. Отлично, да? Есть изменения, да? 100%. 100%, да? 100% o'zgardi deyaptilar eshitishim. Когда до операции, мы вообще не слышали. Operatsiya umuman eshitmaganlar, o'ng quloq judayam past eshitganlar ya'ni. Hozir ko'ramiz operatsiyadan keyingi holatlarini. Hozir man tozaladim quloqlarni, сера bor edi mana bu yerda. O'lib qolgan ekan, mana quloq holatlari. Ahamiyat beramiz, operatsiya qilingan va protez qo'yilgan ekan bularga. Demak, mana pardani holati. Biza protez qo'yganmiz va parda butun tiklaganmiz. Mana qon tomiri o'sib, judayam ideal holatda turibdi. Alhamdulillah, judayam yaxshi eshitishlari. Год прошло, да? Ровно, да? 10 августа. 10 августа было, да? Как тоже что-нибудь скажете, да? Вот у нас тоже делали, да? У нас тоже Одновременно. Да. Да, протез находится. Третий, третий. А у нас посмотрите. Да, посмотрим. Благодаря Шавкату Картовичу у меня здесь правое ухо совсем не слышало. После операции, вот сейчас ровно год прошел. Я очень благодарен, очень рад. Восстановился слух. Поэтому я рекомендую Шавкату Картовичу у него лечиться. Спасибо вам. Здорово. После опять дискомфорт не было, да? Нет, дискомфорта не было. Единственное, вот то, что чесалось иногда, вот хотелось там почистить, но я боялся вообще никогда ничего. Ну, отлично. Вообще отлично у вас. Спасибо вам. 100% идеально сейчас И состояние. дай Бог вам здоровья. Hozir biz выписка ni ochib ko'rdik история ni. Bitta paytda ham burun operatsiya qilingan ekan. Bitta paytda ham septoplastika va timpanoplastika qilingan. Ikkita murakkab operatsiya bitta etapda bo'lgan. Alhamdulillah, juda ham zo'r rezultatimiz. Bemor ham juda ham xursandlar. Xudo xohlasa, этот лево тоже сделаем, да? 91-yilda chap quloqdan operatsiya bo'lganlar, lekin teshik haliyam bor, eshik pastroq. Xudo xohlasa, uni ham bir yildan keyin kelaman deyaptilar operatsiyaga. Inshaalloh, uni ham qilib beramiz. Счастливо вам. Здоровья.